Diqqat! O'zbekistonda dollar yig'ib qo'yganlar uchun tezkor xabar. Dollar 12-fevral kuni O'zbekistonda. Bunaqasi bo'lmagan. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun yangilangan Sherit Min ilovasini taqdim etamiz. Endilikda siz o'z mahsulotingizni e'lon sifatida ham joylashingiz mumkin. Ilovada o'zbek tili ham mavjud. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasi to'plangan. Dasturni yuklab olish uchun manzil video ostida bo'ladi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 12-fevral kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 4.91 so'mga pastlab 12460 so'm bo'ldi. Rossiya rubli esa 0.60 so'mga ko'tarilib 137.19 tiyin bo'ldi.